Kvartira va yotoqxonaning farqlari. Kvartirada ba'zida darsga borishga erinib uxlab olishing mumkindir. Lekin yotoqxonalar asosan o'qish joyiga yaqin bo'ladi. Shuning uchun bunaqa vaziyatlar ham bo'lib turadi. Ustoz, Abdumanonov, turasizmi? Birinchi parim meni darsim. Bo'ling tez. Kvartirada deyarli hech kimning sen bilan ishi yo'q. Yotoqxonada esa tez-tez yo'qlab turishadi. Bachalar hamma pastga tushsin, katta ko'rsatma majlis qilar ekan. Ta'til va dam olish kunlarini kvartiraga umuman aloqasi yo'q. Bo'ldi, yaxshi yetib olinglar. Sen uyga ketmaysanmi? Yo'q, senlar ketishaver, men bayramda shayda qolaman. Yotoqxonada Diqqat e'lon, barcha talabalar 27-dekabrga qadar o'z uylariga ketishlari shart. Devona bu bilan men poyizda 29-ga bilet olganman. 2 kun qayerda yotaman hay. kvartiraning minus tomonlari ham bor. Ertaga kechgacha kvartira pulini to'lamasanglar, davay bo'shatib qo'yinglar, men boshqa odam qo'yaman. Yotoqxonada bunaqa gaplarni deyarli eshitmaysan. Puling qolmagan paytlari kvartirada och qolib ketish ehtimoling juda ham katta. Yotoqxonada esa umuman och qolmaysan. Hamsaylar abid qilyapsizlarmi? Kakas qaynarim yaxshi ko'rar ekanda. Dada keldingizmi? Seni menga yapishmang. O'g'lingizmi dada? Hayvon, mana shunaqa soch o'stirib yursan qizlarga o'xshab. Yur, men ambulatoriyaga adang qilaman hozir. Kvartirada har xil xonadoshlaringning qarindoshlari, tanishlari kelaverganidan ko'pincha yotgani o'zingga ham joy qolmaydi. Yotoqxonaga kimdir kelsa, Sardor Qarovor, bu sani o'rtog'ingmi? Ha? Yotoqxonada o'tirmaydi. Nima qilyapti bu yerda? Amak shunda xonamga kirib chiqaylik. Yo'q, mumkin emas. Men gap eshitaman. Tez chiqib ketsin. kvartirada ishlaringni o'lib o'zing qilasan, yotoqxonada boshqacha yo'llari ham bor. Zari, oq ko'ylagimni yuvib bera olmaysanmi? Mayli. Kechagi ovqatim qanday chiqibdi? Kechagi sho'ra ovqatni aytibdi. Zo'r chiqibdi. Talabalik davrim mening, davronlarning so'risan.